Ye, assalamu alaikum. Bugün sizlerge Jikel'le 360 gradski aylanadigan koleskamiz obzorini ko'rsatib o'tamiz. Tutib turing. Birinchi avtokreslosini ko'rsatamiz 360 lif. Yo'q, ona joylarimizga birinchi bo'lib prokurorchi blokini ko'rsatib o'tishimiz kerak bo'ladi. Something unholy. Brand new bag, he be dropping it. Dress provocative, sits it right on his roll. Said he don't know, mama's getting high. Got her bills to drop. Doing something unholy. Brand new bag, he be dropping it. Dress provocative, sits it right on his roll. Said he don't know, mama's getting high. Bagajga xususiy bo'ladi.